Nega halol mehnati bilan ro'zg'or tebratayotgan ayolga nisbatan bunday nohaqliklar qilinmoqda? Nega qonuniy mulkdor o'z yerini asrab qolish uchun sarson bo'lishi kerak? Adolat qachon qaror topadi? Yangi O'zbekistonda inson qadri hamma narsadan ustun. Har bir odamning haqqi davlat himoyasida. Bundan bir necha kun oldin Andijon viloyati Marhamat tumanidan kelib tushgan murojaat haqida ijtimoiy tarmoqlarimizda keng yoritgan edik. Bugun shu mavzuga yana qaytamiz. Agentligimizning surishtiruviga ko'ra, uy-joyga da'vo qilayotgan shaxslar aslida umuman notanish ekani ma'lum bo'lgan. Nega halol mehnati bilan ro'zg'or tebratayotgan ayolga nisbatan bunday nohaqliklar qilinmoqda? Adolat qachon qaror topadi? Yangi O'zbekistonda inson qadri hamma narsadan ustun. Har bir odamning haqqi davlat himoyasida. Prezident farmonlari va qonun ustuvorligi Andijon viloyatida ham to'liq ta'minlanishi shart emasmi? Nega qonuniy mulkdor o'z yerini asrab qolish uchun sarson bo'lishi kerak? Yuqoridagi holat yuzasidan Andijon viloyat prokuraturasidan vaziyatni qat'iy nazoratga olishini so'raymiz. Sud qarorlarini mensimay fuqaroning qonuniy mulkiga tahdid solayotgan shaxslarning xatti-harakatlariga huquqiy baho berilishi va M. Qo'ziyevaning huquqlari tiklanishi shart. Yangi O'zbekistonda hech bir fuqaro o'z muammosi bilan sarson bo'lishiga yo'l qo'yilmaydi. Aspekt 24. Voqealar biz bilan yanada ochiqroq. Bizni kuzatishda davom eting.